Qozog'iston Respublikasi Davlat xavfsizlik xizmati joylarida hokimiyat va boshqaruv organlarining mansabdor shaxslari tomonidan sodir etilayotgan korrupsiya va boshqa ko'rinishdagi huquqbuzarliklarni aniqlash, oldini olish va profilaktika qilish bo'yicha tizimli tarzda ish olib bormoqda. Xorazm viloyatida mana shunday huquqbuzarliklardan birining oldi olindi. Xususan, joriy yilning 1-iyul kuni Davlat xavfsizlik xizmati Xorazm viloyati boshqarmasi va Bosh prokuratura huzuridagi departamentning Urganch shahar bo'limi xodimlari tomonidan Urganch tuman hokimining sanoatni rivojlantirish, kapital qurilish, kommunikatsiyalar va kommunal xo'jalik masalalari bo'yicha o'rinbosari vazifasini bajaruvchi Bekzod Abdurimov mahalliy fuqarodan 5 million so'm olayotgan vaqtda ushlandi. Aniqlanishicha, u ushbu pullarni Urganch tumanida joylashgan 5 sotixli tomorqa yer uchastkasiga egalik huquqini beruvchi tuman hokimining qarorini chiqarib berishga yordamlashish uchun olgan. Huquqbuzar Abdurimov Bekzod Erkinbayevich 1989-yilda Xorazm viloyati Urganch tumanida tug'ilgan. Millati o'zbek, oilali. 2018-yil 10-iyun kunidan boshlab tuman hokimining qurilish masalalari bo'yicha o'rinbosari vazifasini bajarib kelmoqdaman. Mening bu lavozim vazifalarimga tuman hududida bo'lib turgan qurilishlarni nazorat qilish va fuqarolarning turar joylariga ega huquqlarini belgilab berish masalalarini ko'rib chiqish bo'yicha komissiya raisi hisoblanaman. 2018-1 iyul kuni fuqaro Allamovaning otasi nomiga o'zi yashab turgan turar joyini ega huquqini belgilab berish amaliy yordam ko'rsatish maqsadida 5 million so'm pul mablag'ini pora sifatida oldim. Bosh prokuratura huzuridagi departamentning Xorazm viloyat boshqarmasi tomonidan mazkur shaxsga nisbatan jinoyat kodeksining 210-moddasiga muvofiq jinoyat ishi qo'zg'atildi. Yana bir mansabdorning barmoq izlari ashyoviy dalil hisoblangan pora deb yozilgan ko'rinmas yozuvli pullarga tushdi. Murojaat bilan kelgan tadbirkordan ishini hal qilib berish uchun pul talab qilgan mutasaddi qilmishiga javob beradigan bo'ldi. Bosh prokuratura huzuridagi departament tomonidan taqdim etilgan lavhada tafsilotlar bilan tanishasiz. Departamentning Andijon viloyat boshqarmasi va Asaka tuman bo'limi xodimlari tomonidan tadbirkorlik subyektlarining huquqlarini himoya qilish borasida ularning arizasiga asosan tezkor sa'y-harakatlar amalga oshiriladi. Asaka tuman hokimligi huzuridagi Asaka yuksak sanoat yagona direksiyasi rahbari Shokir Mahkamov tadbirkorlarga Asaka tumani Axtachi sanoat ko'chasida tashkil qilingan sanoat hududidan ishlab chiqarishda foydalanishi uchun 0,120 gektar yer maydoni ajratib berishni va'da qiladi. Buning evaziga 1000 AQSh dollari hamda ushbu sanoat hududining kommunikatsiya tizimini tashkil qilish evaziga 6 million 450 ming so'm talab qiladi. Bu pullarni Asaka tumani Axtachi mahalla fuqarolar yig'ini hududi olgan vaqtda ashyoviy dalillar bilan qo'lga olinadi. Mazkur holat yuzasidan Asaka tuman hokimligi huzuridagi Asaka yuksak sanoat yagona direksiyasi rahbari Shokir Mahkamovga nisbatan tegishli moddalar bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda.